ammo g'iybat ruxsat berilgan kishilar ham bor mana misol uchun ahli bidatlar hozir e, mana bu ijtimoiy tarmoqlarda e, salafiy e'tiqodidagi yoki hizbiy e'tiqodidagi boshqa bir mujassimalar va hokazolar aqidasi buzuqlar chiqib olib butun o'zbekistonni yoshlarini e, boshini aylantirib ichiga fitna solib man hanafiyman mazhabdaman deb umuman boshqa e'tiqoddagi boshqa mazhabdagi gaplarni ge, aralashtirib taloqqa ruxsat berib e, qon chiqsa torat ketmaydi deb va e, hokazo shunga o'xshaydigan aqidaviy masalalarda ham allohga makon berib osmonda e, makon bermaslik u, -u bo'ladi bu bo'ladi deb mana shunaqangi gaplar bilan aqidada adashtirayotgan fihiy masalalarda adashtirayotganlarni bular xato qilyapti bular noto'g'ri qilyapti bular ahli bidat bular bizlarni yo'ldan adashtiryapti deb ularni g'iybat qilishligimiz vojib bo'ladi ularning yo'lining noto'g'ri ekanligini xalqqa yoyishlik ularga ergashib ketmaslik uchun aytishlik bu vojib bo'ladi vojib g'iybatlardan muhtaram isofjon domlamiz rahmatulloh mana termiziy domlamiz muxtor ali e, abror muxtor ali va hokazo bir muncha domlalarimiz borlar qo'llaridan e, kelgancha ularga raddiya berib turibdilar